Er degan. Вау! Такое начало светлое. Ой, как мне нравится. Как мне нравится. Kumush Razzoqova. Серьезно? Sen bir daraxt. По-моему. Ziyod akam bilan. Qiynaladi oftobni kutib. Вау! Yomg'irlardan charchagan shahar. Вау! Uxlab qolding yig'lab qon yutib. Приятно. Ko'ringanda Ozod aka. Sahar. Men taqdirdan hech nolimayman. Gar almashdi shomga tongimni, olib keldi bu oqshom bilan uzoqlarda qolgan jonimni. Yomg'ir yog'di Mayda maydalar, mayda mayda bo'ldi yuragim. Tong otguncha qayta qaytalar sevasanmi deya so'radim. Yomg'ir yog'di mayda maydalar, mayda mayda bo'ldi yuragim. Tong otguncha qayta qaytalar sevasanmi deya so'radim. Я просто песню эту люблю. Давай, давай. Yomg'ir yog'di mayda maydalar, mayda mayda bo'ldi yuragim. Tong otguncha qayta qaytalar sevasanmi deya so'radim. Yomg'ir yog'di mayda maydalar, mayda mayda bo'ldi yuragim. Вот ты повернись, она тебя не выберет. А всё равно меня не выберет. А давай. Ulgurdi. Aylanmaysizmi? Ismingiz nima? Ой, какая прелесть. Man Zarnigor Umarova. Farg'onadan. Hozirda xususiy xalqaro Nordik universitetida musiqa bo'limida domla bo'lib ishlayman. Nordik. Ha, Nordik. Eshitildi endi. No. Xush kelibsiz. Xushbaxt bo'linglar, rahmat. Ko'rganimdan xursandman. Yashang, Hayajon yashang. bo'larkan. Man o'yladim, ovozingizdan xuddiki sal sizdan kattaroq ayol aytyapti. Yoshgina ekansiz. Man Kumush Razzoqova o'zlari aytyaptilar deb o'yladim, to'g'risi. Juda yaqin ekan ovozingiz. Ha. To'g'risi, mani to'lqinlantirib yubordi. Birinchi boshlaganingiz o'zida. Ozodbek qoyil qoldilar. Rahmat. Ha, Oxirida ulgurib qoldingiz lekin. Tohir ham o'zi ulgurdi. Shuni e'tiborga oling, Tohir aka oxirgi aylandilar. Shuni e'tiborga oling. Kim bilan keldingiz? Man shogirdlarim bilan keldim. Shogirdlar. Mana biz shogirdlarimiz. Iye, Salom. Shu paytda Ay. shogirdlaringiz bormi? Ha, universitetda domla bo'lib ishlayman, ustoz. Domlacha. Ofarin. Yana qaysi janrlarda aytasiz? Aslida mani mutaxassisligim konservatoriyada академический vokalni bitirganman. Maqom qo'shiqlarini ham yaxshi ko'rib, sevib kuylayman. Ana. Aytasizmi, bitta ayting? Hozir bir shingil bo'lsa. Bir shingil eshitaylik. Beqasam tunlar kep buncha mani kuydirasan. Taram taram. Beqasam tunlar kep buncha mani kuydirasan. Ey, yashang. Har zamonda bir qarab beajal o'ldirasan. Voy, beajal o'ldirasan. Yashang, yashang, yashang. Ofarin, ofarin. Rahmat. Kim sizga yoqadi bizadan? Aytingchi. Yo, kimni tanlaysiz? Kim yoqadi? Yo, Zo'r savol, a? Ну, мало ли что. yoqishda hamma yoqishi mumkin, lekin tanlash borda. O'shandan keyin tanlash bo'ladi. Man hammalaringizni chin dilimdan hurmat qilaman. Keyin beg'araz yaxshi ko'raman hammalaringizni, ustoz. Man ruxsat bersalaringiz, ustoz, sizni tanlasam, Farruh Zokirov. To'xtaychi, to'xtaychi. Farruh aka, что-то сегодня. Tabriklaymiz. Aniqmi? Rahmat, rahmat. Endi bo'lmasam bir maslahat, maylimi, maslahatlashsak. Bu yo'nalish, Ozod aka, sizga judayam ma'qul bo'lsa kerak, sizga yaqin bo'lsa kerak, a? Nima deysiz? Qani nima, man birinchi qayrildim. Shuni bejiz aytganim yo'q. Ozodbek birinchi qayildilar, shuning uchun o'ylab ko'ring yana. Kimni o'ylagansiz o'zi boshidan? Boshida Farruh Zakirovni o'ylaganman. Ana. Bravo. Chunki Farruh aka. Man hammalaringizni beg'araz yaxshi ko'raman, gapni ochig'i. Ovozim академический bo'lganligi uchun man hozir estrada bilan ham ko'p shug'ullanyapman, chunki Sizga estrada ham- qiziqroq bu narsa. Да, ha. Biz xursandmiz, biz sinadik sizni. Sinadik. Bir sinab ko'rdim sizida. Qani, dalil tanladingizmi, yo'qmi shuni? Shuning uchun rahmat, man juda yam xursandman. Aniq. Judayam. Biz xursandmiz Keling. bir-birimiz uchun ham. Keling yaqinroq. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Ура! Rahmat tanlaganingiz uchun. Men Честно, uchun как bir есть. mas'uliyatli. Молодец. Xudo xohlasa, bir yaxshi natijalarga erishishga harakat qilamiz. Farruh aka, Labbay. yomonsiz. Omadingiz bersin. Sog' bo'ling, rahmat. Команда класс. Знай наших. Xo'p, aylanmaymiz. Hay hay. Aylanamiz.